Translux yo'lovchi tashish xizmatlaridan foydalaning. Arzon va qulay. Dolzarb muammo deb hisoblayman men, chunki hozirgi zamonda aynan mana shu yosh qizlarni, 15-16 yoshli qizlarni vohli turmushga berib yuborishi va undan kelib chiqqani, undan keyin mana shu kelib chiqadigan muammolar, har xil sog'liq borasida va qarindoshlar bir-biriga o'zlarini qizlarini uzatishi, bizani o'zimiz urug'dan bo'lsin, o'zimiz avlodimizdan bo'lsin deb o'zini qarindoshiga qizini uzatib yoki uylab shunaqa bir muammolar olib chiqilgan. Buni bunaqa ochiqchasiga qilinmagan, ana ozgina uni to'g'ri tushunmasa bo'ladi va o'sha narsani manimcha olib chiqish kerak deb o'ylayman, chunki o'zingiz bilasiz, qarindoshlar bilan qarindoshlarni geni to'g'ri kelmaydi va albatta kelajakda tug'ilinadigan bola avvalambor xudoyim, lekin o'sha yaxshi olimlar tomonidan ko'rsatilgan to'g'ri kelmaydi bir-birini geni va o'sha har xil bir boshqacha insonlar tug'ilishi mumkin, har xil o'zim anaqadir kam postli inson tug'ilishi mumkin. Bu ham endi xudoyimdan, hamma narsa xudodan. Manimcha o'ylayman, begona inson, begona bir boshqa millatdan ham hatto olganimiz yaxshi, chunki musulmon bo'lsa bo'ldi, dinimiz to'g'ri kelsa bo'ldi, lekin boshqa millatdan olsa bu juda ham zo'r bo'ladi. Manimcha farzandingiz ham chiroyli bo'ladi, sog'lom bo'ladi har taraflama va o'ziga yarasha qanaqadir bir yangilanish bo'ladi. Shuning uchun o'shunaqa bir muammolar olib chiqilgan va yosh qizlarni mana to'yoqli turmushga chiqib ketishi bu noto'g'ri, chunki oldingi paytlarida to'g'ri 14-15 yoshda turmushga chiqib ketgan, lekin oldingi ayollarni hozirgi ayollar bilan solishtirib bo'lmaydi. Chunki muhit boshqacha, atmosfera boshqacha, chunki atmosfera ko'rib turibsiz, anaqa klimat boshqacha. Turli zavodlar qurilgan, har xil mashinalar ko'p, avtomobillar. U paytlarda unaqa narsalar bo'lmagan-ku. Toza havo bo'ldi, ana u paytdagi ayollar haqiqatan ham 40 ta joni bo'lgan. Ancha-muncha muammo, har xil tashvishlarga bardosh beradigan, sabrli, o'ta mehnatkash insonlar bo'lgan. Shuning uchun oldingi muhit bilan hozirgi muhitni solishtirib bo'lmaydi. Oldingilar qilgan, biz ham shunaqa qilamiz deb. O'sha qissa bo'ladi, lekin faqat o'sha qishloqlarda, tog'larda, misol uchun toza havo bo'lsa, misol uchun o'shlarni agar javob bera olsa bo'lishi mumkin. Lekin menimcha hozirgi zamonga menimcha sal yosh qizlar, menimcha kattaroq bo'lib, sal mas'uliyatni bo'yniga oladigan, mas'uliyatni his qiladigan bir qiz bo'lib, uni ustiga yana jismoniy sog'lom bo'lib, o'zini vaqtida turmushga chiqqani yaxshi deb o'ylayman.